Makka, qancha sog'indim seni. Senda shunday bir baraka borki, nafaslaring butunlay jannatdan to'yingan. Ruhingni esa so'zlar bilan ifodalab bo'lmaydi. Bu yerda vahiylar nozil bo'lgan. Bu yerda bosh farishta Jabroil alayhissalom Parvardigordan kelgan amrlarni yetkazgan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam esa ularni tushuntirganlar. Bu yerda uyg'onish yuz bergan. Zulmatga botgan qalblar birdaniga najot topgan. Bu tanlangan zamin ustida. Asrlar davomida Parvardigorning itoatkor bandalari bu muqaddas joyga oqib kelishadi. Bu yerda qalblar shifo topadi. Duo va iltijolar qabul qilinadi. Yo Robbim, qalbida niyat qilgan har bir mo'min musulmonga ham bu muborak zaminni ziyorat qilishni, Ka'ba atrofiga yetib kelib sajda qilishni, tilak va duolarini aynan shu yerda aytishni nasib etgin. Amin.